Salom, Jalon Asatullayev, Makbro loyihasi va bugun bizda dunyodagi eng mustahkam, eng sifatli va eng qimmat bo'lgan aksessuar, ya'ni Pitaka brendining tahlili. Va biz shunaqa qilmay qo'yaqolik, boshladik. Hop, Pitaka brendi nimaga qimmat va u nimaga sifatli? Birinchi navbatda Gonkongda o'ylab topilgan mana shu brend Kevlar tolalaridan tashkil topgan. Savol tug'ildi. Kevlar nima? Karbon mu? Yok. Kevlar ve karbon bu birbirine o'xshagan texnologiya bo'lgani bilan ham, lekin bir-biridan mutlaq farq qiladi. Misol uchun kevlar bu tolalardan tashkil topgan texnologiya, karbon bo'lsa bu как бы sandwich, sloylardan. Ya'ni oddiyroq tilda aytadigan bo'lsak, ya'ni o'zbekcha tilda qatlamlardan tashkil topgan texnologiya. Kevlar texnologiyasi tolalardan tashkil topganligi uchun, uni hattoki o'q o'tmasligi uchun bronejiletlarda ham qo'llashadi va bu uni mustahkamligini ta'minlab beradi desak ham bo'ladi. Pitaka asosan flagmanlar uchun aksessuarlar ishlab chiqaradi. Bu iPhone hamma modellari va Samsung'ni faqatgina S modellari uchun. Xo'p, bizga Kevlar tolalaridan tashkil topgan chexol nimaga kerak degan savol sizda tug'ilgan bo'lishi mumkin. Misol uchun ishlatganda qo'lingizdagi telefon tushib ketganda maksimal darajada uni himoya qilish uchun albatta. Ochiq aytaman, mana shu chexoldan foydalanayotganda qanaqadir o'zimga nisbatan uverenist hosil bo'ldi. Chunki o'tpetga urib olgan taqdirimda ham qo'limdan tushib ketgan taqdirda ham hamma o'sha zarbni, hamma kuchini chexol o'ziga oladi va chexolga praktik hech narsa qilmaydi o'rtoqlar. Bronjilet texnologiyasi asosida ishlanadigan, ya'ni bu texnologiya asosida bronjilet ishlangan. Shuning uchun uncha-muncha zarbga bardoshli demoqchiman. Va yana Pitaka brendini juda ham zo'r siyosati shundaki, ular ekosistema yaratilgan. Ya'ni aksessuar darajasida ekosistema. Karl, aksessuar darajasida ekosistema o'ylayapsanmi? Hop, tushunmayapsiz, hozir men sizga tushuntiraman. Qarang. Misol uchun sizda Pitaka brendidan remishok bor. Birinchi navbatda juda ham chiroyli ko'rinadi. Ya'ni siz o'zingizni luxury foydalanuvchi deb qilishingiz mumkin. İkinci navbatda bu juda ham mustahkam, ishoning, juda ham mustahkam. Uchinchi navbatda Pitakaning o'zini Mag S texnologiyasi bor, bu magnit asosida ishlaydigan texnologiya. Mana shu texnologiyani Pitaka kerak bo'lsa, Apple'dan avval o'ylab topgan. Things different. Ya'ni Pitaka Apple'dan avval magnit bilan ishlashni bashorat qilgan. Keyin Apple shu texnologiya yaxshi ekan deb turib, tekis o'zini qilib olgandan keyin endi Pitaka mayli. Apple katta gigant. Shunga qarab yondashuramiz deb Apple'ga moslashishni to'g'ri yo'l deb bilgan. Xo'p, endi mahsulotlarga bevosita to'xtaladigan bo'lsak, istalgan razmerdagi Apple Watch'larga mo'ljallangan soat bamperi. Bu nima uchun kerak? Shaxsan men o'zim soatim buzilib qoldi. Ishlamayapti. Nimaga ishlamayapti bilasizmi? O'zi aslida bu soat vodonepronitsaymi. Bassenga tushganimda menga xabar keldi, bunga suv kirdi, sekin quruta qoldi degan xabar keldi, lekin men uni uncha inobatga olmaganligim uchun soat buzilib qoldi. Nimaga? Chunki men uni 1-2 marta urib olganman. Urib olganimni hisobiga uni germetikasi buzilgan, germetika buzilgandan keyin bunga suv kirishni boshladi. Ammo siz Pitakadan mana shu bamperni ishlatsangiz, soatingizni urib olgan taqdiringizda ham bilmadim. Men ko'p urib oldim, to'g'risi ochiq aytaman, o'tga-butga urib oldim, lekin shishasiga hech narsa qilgani yo'q. Buni plusi bo'ladi. Ammo germetika buzilib, unga suv kirdi. Kстати, yaqinroq kelamiz. Kichkinagina MacBro'cha maslahat. Soatingizni 1-2 marta urib oldingizmi? Suvga tushib ko'rmang. Chiqinglar. Mana shu bamper soatingizning germetikasi buzilmasligini, ya'ni zarblar hisobiga germetika buzilmasligini ta'minlab beradi. Bundan tashqari juda ham chiroyli ko'rinadi. Ayniqsa remishov bilan birga taqsangiz. Bizda power dangle ham bor, bilmadim, balki power dangle o'qirar. Bu nima vazifani bajaradigan device? Birinchi navbatda bu soatingizni zaryadka qiladigan, o'zini Mag S texnologiyasi asosida ishlaydigan device. Xo'p, bu nimaga kerak? Soatimizni o'zidan chiqadi-yu zaryadka degan savol sizda tug'ilishi mumkin. Mana misol uchun sizda noutbukingiz bor va simni ulab qo'yib zaryadka qilish sizga ozgina xalaqit beryapti. Bundan tashqari zaryad qiladigan stansiyangiz bo'lishi mumkin. Mana shunga ham ulab qo'yasiz. Shunda USB Type-C orqali ulaysiz va soatingizni shu yerga qo'yasiz. Xo'p, bu nima vazifani bajaradi? Birinchi navbatda stolingiz ustida qimmat, sifatli va juda ham chiroyli bo'lgan telefon podstavkasi. Ikkinchi navbatda yana bir marta qaytarib o'taman, buni orqasida Mag S texnologiyasi asosida ishlaydigan power bank mavjud. Ya'ni o'zini shaxsiy power banki, xohlasangiz podstavka qilasiz, xohlasangiz power bank bilan birga chiqarib turib, maza qilib ko'chada ishlatib yurishingiz mumkin. Kстати, power bank ham Kevlar tolalaridan tashkil topgan va telefoningizda ham aynan Pitaka brendidan chexol bo'lsa, bir-bir bilan juda ham chiroyli va zo'r chiqishib ishlaydi. Ну, praktichni demoqchiman. Ishi yana chiroyli ko'rinadi, ishoninglar, chiroyli. Mana shu power dongle ham mana shu podstavkamizni yoniga ulab qo'ysak bo'ladi va avtomatik tarzda sizni podstavkangiz, ya'ni bunga pitani berganingizdan keyin u podstavka ham plus zaryad kerak bo'lsa soat zaryadkasi, bundan tashqari kerak bo'lsa AirPods ni ham zaryadka qilsangiz bo'ladi. Bitta device yordamida.
Mana narsa haqiqatan yaxshi ekan, menda yo'q ekan. Menimcha olaman shundan. Zo'r narsa ekan. Chiroyli qaraylik. iPad stand. Ko'p gapirib o'tirmaymiz, shunchaki ko'rsatamiz. Kстати, upakovka na уровне. Kстати, mana narsani etib o'tishim kerak. Ushasiz, juda ham na o'shi приятно. Bu 3D grip texnologiyasi, ya'ni ustiga 3D grip texnologiyasi asosida sloy surilgan va bu biroz qanaqadir bir matovый effekt berib turib, ayniqsa chexol masalasida qo'lingizda ishlatayotganingizda uni qo'lingizdan sirpanib ketmasligini ta'minlab beradi. Birinchidan, ikkinchidan qo'lga juda ham yoqimli. Xo'p, kerak bo'lgan qismlarimiz o'zida magnit yordamida yopishtirib qo'yilgan. Juda ham oddiy harakatlar bilan tegina shurupimizni shu yerga qotiramiz. Mana shaxsiy iPad'im qani, o'zimni xos. Qaraylar o'rtoqlar, bu mana shaxsiy iPad'im, o'zimniki lichni. Tabi yerda ham pitaka. Va uni shunday olamiz. Onson harakatlar bilan shunda o'rnatamiz. Qale, zo'ri juda ham qulay va juda ham mustahkam va juda ham chiroyli. Birinchi navbatda bu standimiz xohlagan formatga o'g'irib olsa bo'ladi. Bundan tashqari bu mana bunaqa o'sh bo'yicha ham aylanishi mumkin. Xullas, o'zingizga maksimal darajada qulay qilib olasiz. Kommentariyalar o'qishga, tekst yozishga, kitoblar yozishga juda ham qulay. Komplektimizda kabel ham bor. Bu nima uchun kerak? Savol. Bu kabel yordamida o'sha xohlasangiz blok pitaniya, xohlasangiz istagan USB potok ulab turib, telefoningizni zaryadga qilsangiz ham bo'ladi. Wow! Menga sapshini ko'rdim. Keyin yana eng qulay tomonini aytaymi? Mana shu stand. Shundoq qilasiz, shundoq ko'tarasiz, PUBG'ni bosasiz bu yoqiga. Qo'lingizga og'irlik tushib, xohlasangiz bunaqa istagan formatingizda o'yin o'ynasangiz bo'ladi. Kino ko'rish masalasi chotki. YouTube, xullas, juda ham qulay va juda ham chiroyli va juda ham mustahkam. Hop, yana bitta mana shaxsan o'zimni e'tiborimni qozongan tomoni mana shu chexol, ayniqsa iPad chexoli. Ko'pchilik chexollarni taqqaningizdan keyin uni folio yoki bo'lmasa Magic Keyboardga o'zini haligi ochilib yopiladigan chexol hamda trackpad va klaviatura vazifasini bajaradigan chexoli bor-ku, o'zini firmenli chexol. Ana o'shanga boshqa chexol bilan o'rnatib bo'lmaydi. Faqatgina, Pitaka degan chexol bilan folioni ichiga o'rnata oldim. Ya'ni hech qanaqa xalaqit bergani yo'q. Bu juda ham qulay degan o'rtoqlar. Ratsiya qani? Iltimos, pastga bitta folio 12U9 berib yuboringlar. Rahmat. Hammaga rahmat. Yo, bo'ldi. Ana olib tushib berishdi. Folio olib tushib berishdi. Nima demoqchiman? Mana misol uchun Smart Keyboard Folio bor. iPadga mo'ljallangan. Apple o'zi tomonidan taqdim etilgan. Mana shu keyboardga, ya'ni bu ham chexol, ham klaviatura, ham trackpad vazifasini bajaradigan device, kстати. Va bu device'ga, misol uchun iPad'ingizga boshqa chexol taqib turib, buni ichiga o'rnata olmaysiz. Lekin men Pitaka brendli chexolni mana shu folioga bemalol chexol bilan o'rnata olaman va transportirovkada ham o'zini yaxshi namoyon qiladi. Pitaka. Короче, удобно, juda ham qulay. Va eng so'nggi lotimiz bu mashinaga qo'yiladigan podstavka. Va u ham simsiz texnologiya asosida ishlaydi. Ya'ni, mani qo'limda hozir pechkaga o'rnatiladigan versiyasi ekan, lekin buni o'sha vakuum asosida qotiriladigani ham bor. O'sha mashinangizga kerak bo'lsa tarpetkasiga deb yopishtirib qo'yasiz va u juda ham mustahkam turadi. Shaxsan men mashinasini ishlataman, ishoning, mustahkam, juda ham mustahkam. Va mana faraz qiling, men bu mashinangizga o'rnadi va telefoningiz mustahkam. Yaxshigina mustahkam. Lekin agar siz chexolni Pitakani o'zidan ishlatsangiz, bundan ham mustahkam bo'ladi. Ishoning, bu shunaqa. Keling, mana shuni chexolini taqib ko'ra qoling, qani o'z bormi? Pitaka Mag Ace 13 Pro topdim. Hozir men sizlarga uni qanchalik mustahkamligini ko'rsatmoqchiman o'rtoqlar. Единственный, faqat bitta endi minusini agar gapiradigan bo'lsak, bu chexolni bitta minusi sal yechib taqishdi. Endi men hozir qiynalmadim, ammo boshda sal qiynalishingiz mumkin, chunki noodatiy tarzdagi chexol hisoblanadi. Juda ham mustahkam va egiluvchanlikka biroz yo'qroq mustahkamligi uchun, ammo qo'lingizni qarang. Qimmat narsa ushlab turganingizni shunda bildirib turadi. Mana shu chexolni taqib turib, cho'nchagimdan shunda chiqargan debdi birodarim, yangi telefon oldingmi? Qanaqa telefon olding deb savol berdi. Shunchaki telefonimni yangi holatga aylantirib qo'ydi. Va eng asosiysi, bu o'zini qarindoshi bilan juda ham zo'r chiqishadi. Mustahkam.
mustahkam. Ya'ni mashinada yurganingizda mashina silkinadi-yu. Ana shunaqa narsalarga juda ham bardoshli. Ko'pchilik mana mashinaqa bespravodnoy yopishadigan, mashinaga qo'yiladigan podstavkalarni problemasi ham shunda. Ozgina chayqalgandan keyin uchib ketadi. Video kan basa like basamız, comment yazamız ve abone olamız. Sizler bilen Javlan Asitullayev ve Mac Bro loyakası buldu. Xar gelgidek, gelecekte. Görüşkünce.